Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutining 2021-2022 o'quv yili sanashnoslik yo'nalishi bakalavr bosqichiga kirish uchun hujjat topshirgan abituriyentlarga ijodiy imtihonlar talabi va tartibini tanishtirib o'taman. Sanashnoslik ta'lim yo'nalishi bo'yicha ijodiy imtihonlar og'zaki tarzda musiqashnoslik asoslari va garmoniya fanlaridan jadval asosida belgilangan kunlarda soat 9:00 dan 17:00 gacha o'tkaziladi. Bunda har bir abituriyent 15-25 daqiqa vaqt davomida ijodiy imtihonlarni topshiradilar. Ijodiy imtihonlar maxsus o'quv qurollari, xususan fortepiano bilan jihozlangan xonalarda karantin qoidalariga amal qilgan holda yakka tartibda o'tkaziladi. Qabul komissiyasi tomonidan belgilangan tartib asosida abituriyent dastlab musiqashunoslik asoslari fanidan imtihon topshiradi. Abituriyentga imtihon qabul qiluvchi komissiya a'zolari tomonidan quyidagi savollar beriladi. Birinchi savol: an'anaviy o'zbek musiqa merosiga bag'ishlangan bo'lib, bunda abituriyentlarga berilishi mumkin bo'lgan taxminiy savollardan biri Farg'ona Toshkent maqom yo'llari. Ikkinchi savol: o'zbek bastakorlik va kompozitorlik ijodiyotiga bag'ishlangan bo'lib, bunda abituriyentlarga berilishi mumkin bo'lgan taxminiy savollardan biri Sulaymon Yudakovning Maysaraning ishi operasi. Uchinchi savol: xorijiy musiqa adabiyotiga bag'ishlangan bo'lib, bunda abituriyentlarga berilishi mumkin bo'lgan taxminiy savollardan biri Wolfgang Amadey Mozart simfonik ijodi. To'rtinchi savol: rus musiqa adabiyotiga bag'ishlangan bo'lib, bunda abituriyentlarga berilishi mumkin bo'lgan taxminiy savollardan biri bu Pyotr Ilich Chaykovskiyning balet ijodi. Abituriyentlar imtihon qabul qiluvchi komissiya tomonidan belgilangan mezon asosida baholanadilar. Yuqoridagi savollarga to'liq javob bergan abituriyent musiqashunoslik asoslari fani bo'yicha to'plashi mumkin bo'lgan maksimal ball 93 ball. Shundan so'ng abituriyent shu vaqtning o'zida garmoniya fanidan imtihon topshiradi. Abituriyentga ushbu fan bo'yicha imtihon qabul qiluvchi komissiya a'zolari tomonidan quyidagi topshiriqlar beriladi. Birinchi, davra shaklida 2 va 3 darajadagi turdosh tonallikka tadrijiy yoki engarmonik modulyatsiyalarni fortepianoda ijro etish. Ikkinchi topshiriq, ko'rsatilgan garmonik ketma-ketlikni berilgan tonallikda ijro etish. Uchinchi, ma'lum diatonik va xromatik sekvensiyalarni ijro etish. To'rtinchi, musiqiy asarning garmonik va shaklini tahlil etish. Abituriyent berilgan topshiriqlarni bevosita fortepianoda amaliy tarzda bajaradi va imtihon qabul qiluvchi komissiya tomonidan belgilangan mezon asosida baholanadi. Yuqoridagi topshiriqlarni to'liq bajargan abituriyent garmoniya fani bo'yicha to'plashi mumkin bo'lgan maksimal ball 93 ball. Sanashnoslik yo'nalishi bakalavr bosqichiga kirish ijodiy imtihonlarini institut sayti orqali kuzatish imkoniyati mavjud. Yana bir bor karantin qoidalariga qat'iy amal qilishingizni eslatib o'tamiz va barcha abituriyentlarga omad tilab qolamiz.